Mana fonarlarni ko'ryapsanmi? Mana 1, 2, 3, 4, 5. Kechqurun yonadimi? Kechqurun fosforni. Свет o'chib qolsa-chi? Ey, zaryadkaga qo'yaman buni, zaryadkaga qo'yaman. Quyoshdan nur oladimi bu? Dang'ir-dung'ir yo'llarda yurasan-ku. Bu menga qara, солнечный batareykami? Maylimi gapirsam, nima ish bor? Короче, eshit, mana dong'ir-dung'ir yo'llarda yurasan, amortizator ichida yuradi. O'zi posbalan bo'ladi, o'zi posbalan bo'ladi. Nimalarga tushsam ham bilinib turmaydi. Bilinmaydi. Ходовой ham qilib turasizmi buni? Yo'q, ходовой qilmayman, zaryadkaga qo'yaman. Fosforni kechqurun bunday ko'chada yurasan-ku, to'g'rimi? Mana fosforni. Agar bitta knopkasi bor, agar kimdir seni jahlingga tegsa, bitta knopkasi bor. Bitta bosasan, o'zi tegadi. 50 000 пробег dan keyin menga bering. Yo'q. Hozir bunga 100 Menga qara, pulti ham bormi? Nima deganing? Yo'q, qani pulti? Va telefonda boshqaraman. Telefonda tegma, tegma, tegma. Nima tegasan, nima tegasan? Ichida konditsioneri bormi? Xudoga shukur, mana qara, sovuqligini ko'ryapsanmi kelishini? Hozir to'xta, yoqay mana. Ichida холодильник i bormi? Buni ko'ryapsanmi, qanday beryapti? Oo, dahshat. Давай, Pikasso tinibdi. Qanaqa hid yaxshi ko'rasan? Морской yaxshi ko'rasanmi? Морской hid yaxshi ko'rasanmi? Hozir bir minut. Морской qo'yib bering mana, морской. Qanday? Oh, ko'rdingmi? Короче, Qotib ketdi. Короче, ko'ryapsanmi? O'shaning uchun men senlarga aytyapman, yema, ichma, bo'l baxil, boy bo'lmasang ming kapil.